Qizim, endi bularni o'xshatamiz. Opa, Xorazmchada nima dedi? Garangam tushindi, shuring quridi. Oh, sani o'parim. Qizim, ro'yxatni kel. Bu qo'sh ko'pir mani o'piraveradi, opa. Qizim, mahrini nima so'raysan? Bor yo'g'i 2 xonali uy. Etilladanmi? Bilak uzuklaringizni To'yi qatta qiladigan bo'lamiz. 2000 dona dang'ildama to'y. Ha. Voy oboni! Yo'q, judayam kam demoqchi. Opa, boshimda shu kunlar ham bormidi? Zatto Xorazmda ajralishgan o'ylab yashaysan. Ey, urf odatlaringni qaynota qaynonaga gapirilmaydimi? Yo'q, siz ruxsatingiz gapirolmayman. G'alati emasmi? Bir kunlik to'y o'tadi ketadi. Men o'zimni osaman, keyin ketaman. 5 avlodimizga sarpo etdik. O'zimga nima aytsam ekan? Sizgami? Ha? Sizga zambarakni o'qi. Pa! Pochka ham ketdi. Ma qalam puling. Zatto arziyman, hammaga emas Xorazmdan uylar. Kerakmidi pochkam? Kerakmidi lishni rasxod?